Xud düşünəndək fərzənd tərbiyəsində həm əgər də fərzəndən yaman xuluqı bolsa, yaman adəti bolsa, atasını gəp yetirməyərkən bolsa, bunu ətraf adamlarına aldıda dəşnam verməsli kerek. Alohida çəkəyə alıb çıxıb durub dəşnam verməsli kerek. To'g'ri, farzand ko'tarish kerak gapini. Ota-onani haqqi bor, har qancha jazo qo'llashga, har qancha bolaga tarbiya berishga haqqi bor. Lekin ota-onalar tarbiyada mana shu jihatga e'tibor bersinki, bolani ruhan tushirib yubormasin. Yoki bo'lmasam, bolani ota-onaga qarshi qilib qo'ymasin o'zlariga. Ibn Javziy rahmatullohi alayh aytgandilar, "Kanal hukama yaqulun." Hakimlar, donishmandlar ilgari aytishar edi deydi. Ibnuka rayhanatuka sab'u sinin. Farzandingiz, o'g'lingiz 7 yilgacha sizni rayhoningiz, xushbo'y, uni ko'rib xushnud bo'lasiz. U bilan gaplashib, rohat olasiz. Uni shirinligidan, uni bir yurish-turishidagi kulgili qirg'ilaridan o'zingiz bir rohat olasiz. U sizni rayhoningiz 7 yil. Va xodimuka sab'u sinin va yana 7 yil, alohida 7 yil 14 yoshgacha u o'g'lingiz sizni xodimingiz, xizmatchingiz. Nima ish aytsangiz, yo demaydi, qiladi. Aytganingizni qilib yuradi. Fa in sara ibnu 14 sanatan, endi qachonki bu bola 14 yoshga to'lsa, 14 yasharni farzandi bo'lsa, fa in ahsanta ilayhi fa huwa sharikuk. Mana shu muddatgacha farzandingizga yaxshi muomalada bo'lib, yaxshi qaragan bo'lsangiz, bu endi sizni hayotdagi hamrohingiz, do'stingiz, sherigingiz. وإن أسأت إليه فهو عدوك أجر دونك يا مالك يا بوسانجز وسند شمالينجز مع أوتام من جمون دي دير أوتام من جمون دي خلاد ديتا أوتا سن جابن أمس دي كاركات خلاد وزن بلجان خلاشي حركات خلاد أوتا سن جابن إيش خلاص هم يديم بقلاد نمجا ما نش بونجا أوتا أنا أوز سبب بولاد وأن توري شركة بوجان معاملة و تربية سيجا أيت بولاد أجر دي أشتر بي بيرب يعش معاملة كيان بوسا فرزان شنجا خراب وأن توري شردان كيان أوتا سبلا معاملة خلاد To'g'ri, endi shariat, domlalar u odamga baribir, bu seni otang, yaxshi muomala qil, deb turib tanbih beradi. Bu haqiqat voqealikdagi narsani aytyapmizki sizlarga. 14 yoshargacha ham farzandga nimani ekkan bo'lsa, ota-ona o'shani o'rashadi. O'shani hosil olishadi. Agarda 7 yil boshida undan bir rohat olib, u bilan masaqara yashagan bo'lsa, undan keyingi 7 yasharida u uni aytganini qilib, xizmatini qilib yuradi ota-ona. Mana shu muddat ichida unga yaxshilik qilgan bo'lsa, uni hamrohi hayotida. Agarda yomonlik qilgan bo'lsa, tashab yorgan bo'lsa, bolasiga e'tibor bermagan bo'lsa, faqat kamsitgan bo'lsa, 14 yoshdan keyin bola otaga yaxshi muomalada bo'lmaydi. Dushmaniga aylanib qolishi mumkin. Wala yanbaghi an yudraba ba'da al-bulugh. Ibn Javziy rahmatullohi alayhi aytadilar, hakimlar aytganidek, farzand balog'at yoshiga yetgandan so'ng urilishi yaxshi emas deydi. farzandni urish, mushotish unga, yoki bo'lsam shapaloq urish, odamlarni ko'zini oldida kamsitish, buni birontasi yaxshi foyda bermaydi. Wala an yusaa ilayh, unga yomonlik qilinishligi lozim bo'lmaydi. Li'annahu hina izin yatamanna faqad al-valid yastabidda bi ra'yihi. Chunki bu yoshdan keyin endi farzand balog'atga yetgandan so'ng mustaqil fikrli bo'lishni xohlaydi. O'zini aytganini qilishni xohlaydi. O'zini aytganlari bo'lishni xohlaydida kerak bo'lsa otadan ayrilishni ham xohlaydi. O'sha otam bo'lmaganda yaxshi deb yuborishni xohlab qolar ekan. Endi shunday holatga fikrga farzand kelib qolar ekan. Ibn Javziy rahmatullohi alayh bundan yana ogohlantirib, mana shu holatga borishdan avval farzand tarbiyasida ota-ona qattiq nihoyatda bir e'tiborli bo'lishlari, diqqat bilan qarashlari lozim deb uqtiradilar.